Kechki taom uchun juda ham chiroyli qilib tortiq qilinadigan piyolada jarkob taomini tayyorlaymiz. Eng qizig'i piyolasini ham yesa bo'ladi. Demak, mazali taomimiz uchun qozonga yog', go'sht solib, maydalangan sarimsoq, piyoz, tuz va ziravorlar solib yaxshilab qovurib olamiz. To'g'ralgan piyoz, tomat pastasi, pomidor, sabzi, kartoshka solib yaxshilab qovurib olamiz. So'ngra ozgina suv solib, pasta olovda 1 soatga dimlab qo'yamiz. Endi yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamir uchun suv solamiz, tuz Qum va eritilgan sariyog' qo'shib aralashtiramiz. Elangan un solib yumshoqqina qo'lga yopishmaydigan xamir qoramiz va ularni 6 bo'lakka bo'lib olamiz. Xamirlarni yoyib olamiz. Ustlari yog'langan piyolani ustiga qo'yamiz va chetlarini, ortiqcha joylarini pichoqda kesib olamiz. Tuxum sarig'iga sut qo'shib, ustilariga surtib chiqamiz va oq kunjut sepib, qizimagan gaz pechida 200 gradusda yarim soatda pishirib olamiz. Xavotirlanishga hojat yo'q, piyolalarimizga hech narsa qilmaydi. Tayyor bo'lgan piyolachalarimiz ustiga tayyor bo'lgan mazali taomimizni solamiz va dasturxonga tortamiz. Yoqimli ishtaha.